Davom etamiz. O'g'irlikning katta kichigi bo'lmaydi. Har qanday holatda ham bu qilmish inson nomiga yarashmaydigan xunuk ishdir. O'g'ri doim elning g'azabiga uchraydi. Namangandagi ziyoratgohdan Qur'oni Karim kitobining noyob qo'lyozma nusxasi o'g'irlab ketildi. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida qo'lyozma nusxa Namangan shahridagi xonadonlardan biriga yashirib qo'yilganligi aniqlangan. O'g'irlikda gumon qilinayotgan 2 nafar shaxs hozirda qo'lga olingan. Muxbirimiz Umida Qo'shoqova voqea tafsilotlarini o'rgandi. 19-asrda Qur'oni Karim kitobidan nusxa olinib yozilgan qadimiy kitob yurtboshimiz tomonlaridan berilgan topshiriqqa asosan Sulton Uvays Qaroniy ziyoratgohi tubdan yangilangach bu yerda tashkil etilgan muzeyda noyob eksponat sifatida ko'rgazmadan joy olgan edi. U avval Qirg'iziston Respublikasining Osh shahrida saqlangan va Namangan viloyatining avvalgi hokimlari tomonidan olib kelinib, bu yerga sovg'a va eng noyob qo'lyozma kitob sifatida taqdim etilgan edi. Qur'oni Karim 426 varaqdan iborat bo'lib, Usmoniy nusxadan keyin 2-chi o'rinda turadi. Mana shunday noyob kitob joriy yilning 9-avgust sanasidan 10-avgust sanasiga o'tar kechasi ziyoratgohdan noma'lum shaxslar tomonidan o'g'irlab ketilganligi haqida xabarlar tarqaldi. Biz oydinlik kiritish maqsadida mazkur ziyoratgohda bo'ldik va bu yerdagi xodimlar bilan suhbatlashdik. Nima ish qilardingiz bu yerda? Mama shedi shu shuruti uchun. Shuruti uchun. 9-10-chi o'tar kechasi. 10-avgust o'tar kechasi. Demak bu mishmish emas, chindan ham Qur'oni Karim kitobi noma'lum kimsalar tomonidan o'g'irlangan edi. Viloyat huquq tartibot organlari tomonidan olib borilgan qidiruv surishtiruv ishlari amalga oshirilgach, mazkur o'g'irlikni amalga oshirganlikda gumonlanganlar qo'lga olingan. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv ishlari natijasida mazkur jinoyatni sodir etgan 2 nafar shaxs qo'lga olindi. Ulardan biri Chortoq tumanida, ikkinchisi esa Namangan shahrida yashovchi fuqarolar. Ular o'tgan vaqt davomida Qur'oni Karim kitobini Namangan shahri Navoiy ko'chasidagi ko'p qavatli uylardan biridagi xonadonlarda saqlab kelishgan va dalil ashyo sifatida olingan Qur'oni Karim kitobiga hech qanday zarar yetmagan. Hozirda gumonlanuvchilarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 221 moddasi tartibida qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan hamda tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Umida Qo'shoqova, Zamon informatsion dasturi uchun Namangandan.